Man boya kofe ichuvdim, labim rang ham qolibdi. Нежность. Kari pul bo'lib qolibdi. Men Andijondan Samarqandgina Больно, ай, qo'naman. Ish yuzasidan. Мы Keyingi oyga uyga ketmoqchiman, rejalashtiryapman uyga ketishni, lekin pul kerak u uchun. Bu mana bu oylik chiqqan taqdirdayam manga уже квартплата to'lashim kerak. Shu bilan pul keladi, pul tamomda. Mana pul tamom bo'ladi. Pulni ko'rishgayam успеть qilmayman. Faqat bir lahza qo'limga ushlab turaman-da. Ertaroq nasib bo'lsa. Dadamni, ayamni sog'inganman. Judayam. Judayam. Keyingi oy dadam tug'ilgan kunlari. Syurpriz qilmoqchi edim. Возможность нету. Tug'ilgan kunlariga. Ha, samolyot. Man qiz boshim bilan taksiga yurmayman-ku. Конечно, samolyotga. To'g'ri Samarqandga uchib, 2 soat, 3 soatda Qashqadaryoda bo'laman. Mashina esa, yo'q, qo'rqaman. Mashinada mani ko'nglim ko'tarmaydi. Bu samolyotga 5 soat uchsa, yuraklarim shunday tez-tez urib, deb qolaman. Lanch mana qilib qolaman. Давлением chiqib ketadi, mana qilib qolaman. Yana ko'nglim ayniydi yetmagani. Slaviyman-da ozgina. Agar Samarqandga kelsangiz, o'zi mani kutib olish shart emas, kutib oladiganlarim yetarli. Man nima sizlar shunaqa o'ylaysizlar? Man Angliyaga ketyapmanmi, kutib olasiz mani. O'zbekistonda yaqinlarim kutib oladi. Angliyaga borsa ekanman, ha yo'q, kutib olaman. Yursanglar yarashadi. Samarqand-ku, O'zbekiston. Yo'q, Nosir, siz ham slaviy bo'lganmisiz? Man ko'tara olmayman. Hatto bilasizmi, duxini, har xil duxilarni hidini yoqtirmayman. Shampunlarni boshi ko'nglim ayniydi. Shuncha kaprizmi такой. Kaprizmaya bo'ladi-yu. Любой hid вообще qilib yoqib ketavermaydi-da. Ayniqsa duxi sepib taksiga o'tirib qolsa, o'laman-ku. O'sha uchun uncha-buncha duxilarni sepmayman. Hatto shampunlarni ishlatmayman har qanday. Qarshi bir xil shampun, bir xil kosmetika, даже kremlarga qilsam fu bo'lib qolaman. Ko'nglim nozikda, kaprizmaya bo'lyapman. Nosir 3 sutka yurilamiz. Bro, привет. Siz eng yaxshi insonlar qatoriga kirasiz. Hasan Shosh, boringizga shukur. Rahmat уважение uchun от души. Agar judayam ilojsiz holatga tushib qolsam, albatta sizga aloqaga chiqaman. Хорошо? Nomeringizni yozib qo'ying. Judayam ko'chaga qotib ketadigan bo'lsam, Samarqandga borib, hech kim meni kutmasa, sizga telefon qilaman. Хорошо? Mayli, boringizga shukur. Manga ba'zi qizlarni hidi yoqmaydi. Hidlamang. Nima hidlayapsiz? Qaysidir qiz bilan uchrashsam, o'zim aytib beraman. Ya Первый на губах твое имя. Qanchiq. Простые слова, но я гордился ими. Qizlar bilan uchrashib yuravering siz, gazini bosib. Мне не кажется. Я чувствую, что ты для меня Nafas olmayman. Засыпая, Yo, nima qizlar bilan uchrashasiz? Я боялся потерять тебя. Ты такая красивая. Я не мог наслушаться. Ey, bo'lmabdi sizni, bo'lmabsiz siz, bo'lmabsiz. Ай,